Unda taqsir tortinmay aytavering. Qancha miqdorda pul olmoqchisiz mendan? Xo'sh, qancha? Agar million kerak bo'lsa sizga, million so'rang. Million? O, birodar aziz, million nima degan pul? Unaqa arzimagan pul uchun sizni bezovta qilib o'tirmasdim. Million. Kissamda doim million bo'ladi. Mana ikkita obligatsiya, ularni har bittasi 500 mingdan. Garchi moliya ishiga yaxshi tushunmasam ham, shunday bo'lishini ko'nglim sezgandi. Shunga ko'ra ba'zi ehtiyot choralarini ko'rib qo'yganman.